Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ixlos Guide YouTube kanalimizga qadrli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomiz Qo'qon shahri Qo'qon Optim bozoridan bo'ladi. Xudo xolasa o'zimizga shu birikta narsalar kerak edi. Svarka aparat bolgarka sotiladigan Oybek akamiz joylariga kelganmiz. 7-8 yildan beri bu shu nima kerak bo'lsa shu akamizni olib ishlatamiz. Xudo xolasa ishonarli narxlarni ham chiroyli narxda qilib berishadi. Obunachilarimiz ichida birikta shu svarka aparat perforator so'raganlar bor edi. Hozir vaqtim bo'lib kelib qolgan edim, shular haqida ozgina narxlari, necha pul, qanaqa bir sizlarga obzor qilib beraylik dedik. Videolarimiz yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa videomizni boshlaymiz. Assalomu alaykum yana bir bor aziz yurtdoshlar. Mana Xudo xolasa Oybek akamiz bir qator shular haqida tushuntirib o'tadi. Bu yerda mana har xil svarka aparat, perforator, bolgarka, puchalka, har xil narsalar bor, assortiment ko'p. Kimga qanaqangi narsa kerak bo'lsa, bexajolat telefon qilaverasizlar. Ekranga akamiz nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Aka, mana shu svarka aparatlardan boshlasak, bular qanaqa, nima, shular haqida qisqa-qisqa tezroq ma'lumot berib beramiz. 1 200 000 qilib beramiz. 4 pajoda ishlaydi, 5 kacha yoqaveradi. Bu Resanta 400lik original varianti bor. 400lik-a bu? 400lik. Bu 1 200 000 qilib beramiz. 1 200 000 so'm. 4 pajodan bu yaxshi 4 kacha yoqaveradi, qiynalmasa. Impuls turistaliklarimiz bor, 350 taliklarimiz bor. 1 600 000, 1 200 000 qilib beramiz. Bu 400 taliklarga 1 600 000. Bu 24 ta transa, 8 ta banka deyiladi. Bu постоянно ishlatgani zo'r narsa bu. Ertaga kech ishlatgani javob beradi. 350ligiga 1 200 000 qilib beramiz. Narxi 1 200 000. Buni 8 ta transfer bo'ladi, bundan ko'ra sal soddaroq ishlangan. Bunisi? Tank 500 taliklarimiz bor. Bu ham to'k bajoda yaxshi ishlaydi. 1 000 qilib beramiz narxini. Bu aytilib turgan narxlar aka, oxirgi narxlar ham tushib beriladi. Mana kelishtirib beramiz, kelishtirib beramiz. Mana telefon qilsa kelishtirib berishadi. Teha 450 taklarimiz bor. 950 000 qilib beramiz. Teha ham shu ham yaxshi aparat, lekin bizning ko'p chunki 150 tokda ishlashda boshlaydi. 50 metrgacha kabel qilsam hech qanaqa o'zgarmaydi. Bexajol ishlatsiz bo'laveradi. 400 taligimiz bor. 800 000 qilib beramiz. Bunisi narxi necha pul dedingiz? 950 ming so'm. Buni 800 ming so'm turistlarga. Magna turistaylarimiz bo'lsa 750 ming qilib beramiz. Bu xo'jaliklarga bo'lsa bo'laveradi. Bizga o'xshab postoyanni shu svarkaga ishlatadigan qaysi birini maslahat berasiz? Mana shu texalarimiz, mana shu buyoqlari normal. Resanta texalar zo'r, impuls ham yaxshi, xudo xolasa yangi chiqdi bu. Hali o'tkazib bo'lgan yo'q bularni. Ha, biz ham ishlatdik, yaxshi. Kafolatlari bor bularni. Kafolat. Xo'jalikka bo'lsa, hichamlari bor mana. Kichkinalari. 650 mingdan boshlanadi. To 600 minggacha bor svarka. Har xil holatdagilar bor. Bo'lavera, yengil ishlarga bo'lavera. Balgarkalarimizda, balgarkalar narxini ham bir qator. Balgarkalarimiz eng kichigi 280 mingdan boshlanadi, 320 ming, 300 ming, 350 minggacha bor balgarkalar. Kichkinalar. Kichkinalar. O'rtachalari. O'rtachalari. Nechilik bular aka? 180 lik tushadi diskimiz. 450 ming, 480 ming. Shu atrofda bo'ladi bemalol. Kattalari. Kattalarimiz endi rossiyskilarimiz bor. 1 050 ming qilib beramiz. Xitoy varianti bor. 500 ming qilib beramiz. Bunisimi endi o'rtadagisimi Xitoy varianti? Xitoy varianti. Bularimiz bor. 600 ming qilib beramiz. Bu 450 ming qilib beramiz. Bular xudo xolasa kelish, yana telefon qilsalar aka bilan o'zlaringiz bilan bog'lanib kelishtirib berishadi. Nima dedingiz aka bularni nomini? Pucholka deyiladi bular. Displey laminat kesgan, yaxshi narsa bular. Displey laminatlarga ishlatiladi. 300 mingdan 400 ming so'mgacha bor. Perforatorlarimiz. Perforatorlarimiz kichik variantlari bor. Bular 450 ming so'm qilib beriladi. Bulari? Bularimiz 650 mingdan 1 200gacha bor maxlarimiz. 650 mingdan 1 200 mingacha bor ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa mana drillar ham bor. Bularni nomi nima ekan endi? Bular freza deyiladi, akfachlarga ishlaydi ko'proq. Bular 500 ming, 550 ming qilib beramiz maxlarni. Akfach ustakalarimizga ham ishlatiladigan narsalari mana bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Drillarimiz ham bor mana. Drillarimiz 150 ming so'mdan 350 ming so'mgacha bor. Sifatli misol. Tiha impuls sha yana tank degani bor ekan, piterlari bor, har xil. Yana xudo xolasa assortiment keladi. Assortimentlari ko'p. Shikoylarimiz ham bor mana. Bular narxi necha pul aka? Shikoylarimiz 250 ming so'mdan 750 ming so'mgacha bor. Kompressorcha necha pul nimaga? Kompressorlar 850 ming so'mga beramiz. Bular aka? Bular 500 ming so'mdan standart bo'lgan arzimi. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa akamiz o'zi anchadan beri shu ish bilan shug'ullanishadi. Biz ham shu doim shu yerda olib ketamiz. Keyin ozgina bir 50 60 ming shu atrofda 100 minggacha pullar yetmay qolsa o'zi bilan kelishib ishonarli odamlarga chiroyli qilib 10 kun 15 kungacha yo'lini qilib berishyapti. Xudo xolasa bemalol murojaat qilishlar mumkin. Akamiz nomerlarini ekranga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.